Oliy ta'lim muassasalariga kiruvchilarning hayajonlari oldingidan ham kuchli bo'lishi tabiiy, lekin uni yengishning usuli qaysidir ma'noda tabiat qo'ynida imtihonlarning o'tkazilayotgani ular uchun hayajonni yengish uchun yaxshi samara bo'lishi mumkin va test sinovlarining pandemiya sabab soddalashtirilgani, osonlashtirilgani ham ularga qo'l keladi. Umuman 1.4 million abituriyentning necha foizi abituriyent talabaga aylanishi ma'lum va bir kunda 100 ming abituriyent imtihon topshirib bo'lishi haqida ham gaplar aytildi. Albatta, shuningdek Buxoro sport majmuasida ham ochiq osmon ostida o'tkaziladigan davlat test imtihonlari uchun sharoitlar yaratilganini aytilmoqda. Xo'sh, nazorat u yerda qay darajada? Bu haqda muxbirimiz gapirib beradi. 301'te stasyonel kamera 2 dona PTZ 3 tane bu video fiksasyon yüzde anıklaştığım aparatla 3'te kamera ki hudutta bir kamera Magyarda shtab server xonalaridan bitta kamera qo'yildi. Buxoro sport majmuasidagi 1080 ta abituriyent uchun mo'ljallangan parta va stullar hozircha aniq joylashtirilmagan. Ammo imtihon o'tkazilayotgan payt har bir o'rin o'rtasida jami 6 metrlik masofa bo'ladi. Buxoro viloyatida 11 kun davom etadigan imtihon faqatgina Buxoro sport majmuasida o'tkazilmaydi. Bundan tashqari yana 2 manzil bor. Yoshlikda 1260 ta 42 guruh, nimada esa Dilkishoda esa 960 ta 32 ta o'rin. Bir kunda 6600 abituriyent qatnashadi. Abituriyentlar uchun biriktiriladigan 12 nafar tibbiyot xodimlaridan 3tasi esa xuddi mana shu tibbiyot xonasida o'z vazifasini bajaradi. Oxiridagilar mana shu xonaga kiritiladi, shunaqami? Sal yengilroq bo'lsa. Bu yerda. Shkaf ichidan o'rin olgan 32 turdagi dori-darmonlar ham aynan abituriyentlar uchun.